obod mahalla obod ko'cha obod xonadon tamoyili asosida narpay tumanidagi salovat mahallasida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil etildi narpay tuman tibbiyot birlashmasi qoshidagi uch yuz oltmish besh o'rinli markaziy shifoxona bitta ko'p tarmoqli oilaviy poliklinika ikkita oilaviy poliklinika va yettita oilaviy shifokor punktlari o'n uchta tez tibbiy yordam shohobchalarida bugungi kunda ikki yuz yigirma uch ming nafardan oshiq aholiga tibbiy xizmat ko'rsatib kelinmoqda e'tiborlisi ikki ming yigirma uchinchi yilning o'tgan davri mobaynida ikki ming bir yuz olmish to'qqiz nafar bemor tibbiyot birlashmasiga kelmasdan yashash hududining o'zidagi tibbiyot muassasalarida davolanish imkoniga ega bo'ldi keyingi yillarda tumandagi tibbiyot muassasalarini zarur tibbiy asbob uskunalar ko'z kasalliklari yurak oshqozon ichak buyrak kasalliklarini aniqlash va davolashda qo'llaniladigan so'nggi rusumdagi texnik vositalar bilan jihozlanganligi kasalliklarni erta aniqlash va davolashda qo'l kelmoqda viloyatdagi tibbiyot muassasalari va tuman tibbiyot birlashmasi mutaxassislari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik ham kasalliklarni erta aniqlash va oldini olish imkonini berdi bemorlarimizni tuman doirasida viloyat e, doirasida respublika doirasida muolajalarga muhtoj ajratib olib rejalarni tuzib oldik hozir bu ko'z mikroxirurgiyasida ko'proq jarrohlik amaliyotlarini tuman darajasida qilamiz bundan tashqari laparoskop apparati bilan jarrohlik e, amaliyotlarini yo'lga qo'ydik ko'plab bemorlarimiz e, viloyatga bormasdan respublikaga bormasdan mana shu tumanimizni o'zida mana shu jarrohlik amaliyotlari o'tkazilyapti obod xonadon obod ko'cha obod mahalla tamoyili asosida tumandagi tibbiyot muassasalari hududida keng ko'lamdagi obodonlashtirish ishlari tashkil qilindi hududlarni ko'kalamzorlashtirish maqsadida mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tqazildi albatta amalga oshirilayotgan islohotlardan ko'zlangan maqsad aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini qaror toptirishdan iborat